Bo'ldi mustaqilligimizda. 37 yil bo'libdi. Xiyobon shunda. Bitdimi? Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, bugun 1 sentyabr, oxirgi ishimizni xudo xohlasa yakunlab olganmiz. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Mebelimiz капучино цвет idan bo'ladi. Poldan potologini 2,30 qilib berganmiz. И hamishakidek ko'p funksiyali мойка, мойка ni ishlashini ko'rishingiz mumkin. Подсветка lar ishlab turibdi hammasi. Поздомойка eng oxirgi funksiyali. И plyusda yana подсветка lar o'rnatilgan. И o'yma gazlar, вытяжка lar emas, taxlandi xudo xohlasa. Mebelimiz uzunasi 5 metr bo'ladi. Poldan potologidan 2,30. Mexanizm hamishakidek yaxshisidan qo'yilgan. Mexanizm tandem bo'ladi. 50-60 kilodan vazn ko'taradi. И stol usti Eronkindan bo'ladi. Ya'ni stol ustini 3 yil garantiyasi bor xudo xohlasa.